Mana azda o Ramazon oyini hada shahrun avvaluhu rahmatun o'tdi. Rahmat 10 kunligiga o'tdi. Va avsatuhu mag'firatun o'rtadagi 10 kunlik, bu degani 11-dan to 20-gacha bo'lgan kun mag'firat, bandalarni gunohlari kechiriladigan kun. Endi savol. Xo'p, bu oyda 1-dan 10-chi kunigacha rahmat 10 kunlik edi. 11-dan 20-chi kunigacha bu mag'firat 10 kunlik edi. Savol. Bu oyda rahmatidan bizga nasib qildimi? Nasib qildimi? Bu oyda mag'firati, gunohlari kechiriladi. Bu nasib qildimi? Hali bu padvapros hali. Bu savol ostida hali bu. Nasib qildimi hali bu? Gunohimiz kechirildimi? Allohning rahmati bizga tegdimi? Nasib qildimi? Endi va axiruhu itqum minan nar. Mana endi kechadan boshlandi 21-dan to oyda oxirigacha do'zaxdan ozod qilinadigan 10 kunlik. Rasululloh alayhi assalom Ramazon oyida o'zi boshqa oylarga qaraganda ibodat va yaxshilikni kuchaytiradilar. Oysha onamiz davomida aytadilarki, oxirgi 10 kunligida bellarini bog'lardilar. Bizda bel bog'lab ishga kirishdim deymiz-ku, majoziy gaplar bor. O'z aslida belga remendi baylab olsangiz to'g'ri, zo'r. Chunki bel baquvvat bo'ladi, bilsalaring og'ir tosh ko'taradiganlar eni bir 15 santimetrli rimen taqib oladi beliga. Bejiz emas, bel baylansa insonda tiyagasi yana ham kuchli bo'ladi. Bo'ldi, xo'p, haqiqiy tushunsak ham, majoziy tushunsak ham, ikkovi ham to'g'ri. Ibodat qilsak, qila olmaymiz. Bu umid emas, qila olmaymiz. Gunoh qilmasdan yashalmaymiz, qilib qo'yamiz. Qilib qo'yamiz. Nimadir beodoblik qilib qo'yamiz-da bari. Shunda Alloh taolo Qadr surasini tushirdi-ki, sa'id billah inna anzalnahu fi laylatil qadr. Biz bu Qur'onda shu kunda nozil qildik deydi. Bu kunda ulug'ligi shunga dalil. Alloh 365 kun ichida Qadr kechasini tanladi Qur'oni Karimni nozil qilishi uchun. Va ma adroka ma laylatul qadr ey Muhammad. Sizga laylatul qadr nima ekanligini nima bildiradi? Qayerdan bilasiz? Dedi Alloh savol tariqasida. Deb turib aytdiki, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Ey Muhammad biling va ayting ummatingizga bu qadr kechasi ming oydan afzaldir dedi. Ya'ni ming oy tepada Rasululloh alayhis solom 80 yildan oshiq gunoh qilmasdan ibodat qilganlarda aytdilarmi? Ming oy bo'lingan 12 qilsangiz, salkam 84 yilga to'g'ri keladi. 83 yil u 3 oy 4 oyga to'g'ri keladi. O'sha kechadagi mabodo fazilat savobiga erishadigan ibodatlarni qilib qolsalaring dedi Alloh, men sizlarga bundan afzal ajr savobni berib qo'yaman dedi. Bu ummat uchun Allohning rahmati. Ummat uchun bu Allohning mehribonligi.